Assalomu alaykum. Aka, sizni bir minutga, maylimi? Qarang, sizda ushbu imkoniyatlar bor. Agar siz Temur Bratga подписка, Temur Brat подписка bosgan, homiylarga подписка bosgan bo'lsangiz, ushbu 20 million. Temur Bratga подписка, oxirgi 10 ta videoda хотя бы uchtasiga like bosgan bo'lsangiz, 100 dollar beramiz. Tekshirib ko'rsak bo'ladimi? Bo'ladi. Temur Bratga siz подписка bo'lgan ekansiz. Qarang, ushbu 27 nafar homiyimizga подписка bo'lgan bo'lsangiz, ushbu 20 million pul beramiz. Voy, homiylarimiz bittasiga ham bosilmagan. Oxirgi 10 ta videodan хотя бы uchtasiga like bosgan bo'lsangiz, men sizga 100 dollar beraman. 1 Ochil. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Afsuski, bitta dona ham shart bajarildi. Aka, ko'rdingizmi, bizada aldov. Agar siz hozir qilganingizni shartlarni, pullarni sizga atagan bo'lar edik. Joningiz sog' bo'lsin, charchamang. Biz qayerdamiz hozir? Sergeli. Qaysi metro mana bu? Chinor. Chinormi? Chinor, ha, Chinor metro. Do'stlar, biz Chinor metrodamiz. Gap bo'ldi. Ey, yo'q, yo'q. Biz Yangi hayot metroda ekanmiz, do'stlar, qaranglar. Do'stlar, shu metroda metrodan foydalanadiganlar. Biz ertandan ham yana kelamiz. Shu ko'rayotgan videolarga like bosinglar, homiylarimizga подписка bosinglar, keyingi ishtirokchilar bo'lsanglar, pul yutuqlarning egasizlar bo'lasizlar. Hozir bizda ajoyib aksiya. Kimga 100% jonli va o'zbek obunachilari kerak bo'ladigan bo'lsa, 10 mingtasi atiga 250 ming so'mdan ko'paytirib beramiz. Eng ishonchli gift kimda? Temur Bratda, do'stlar, qani.